urush paytidagi vaziyat hozir. Mana agar rayonning hokimi, shaharning hokimi Toshkentda shunday sharmandalik mumkinmi de agar erda sadoqatli odamlar o'tirganda, siyosatga xayrxoh odamlar o'tirganda? Assalomu alaykum azizlar. Bugun BBC mehmoni Toshkentdan Obidjon Latipov, Obidjon Toshkent shahar kengashi deputati hamda o'zi mutaxassisligi bo'yicha shifokor. Obidjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Obidjon, mana hozir Toshkentda, O'zbekiston poytaxtida juda koronavirusga bog'liq vaziyat juda keskin bo'lib turgani aytilyapti. Ko'plar hatto vaziyat nazorat ostidan chiqib ketgani, sog'liqni saqlash tizimi butkul qulagani, kollaps bo'lgani haqida gaplar bo'lyapti. Siz mana shu gaplarga qo'shilasizmi? Haqiqatan nazorat ostidan chiqib ketdimi vaziyat? Ibrat aka, nazorat ostidan chiqib ketdimi deyish uchun uni ichkaridan turib baho bersa, nazoratdan chiqqan chiqmaganligini aytishimiz mumkin bo'lardi. Lekin tashqaridan ko'rinayotgan holatni biz izohlasak, oydinroq, aniqroq ma'lumot bergan bo'lamiz. Haqiqatda ahvol yaxshi emas, haqiqatda ahvol murakkab va og'ir. Qaysiki tez tibbiy yordamga aholi murojaat qilib, tez tibbiy yordamni soatlab kutishiga to'g'ri kelyapti. Ahvoli og'ir bo'lgan insonlarni shifoxonaga olib borib yotqizishda muammolarga duch kelinyapti. Hozir tez tibbiy yordam xizmati va boshqa manbalardan olinayotgan ma'lumot bo'yicha Toshkent shahrida bemorlarni yotqizish uchun joy muammo bo'layotganligi haqida ko'p ma'lumotni eshityapmiz. Hattoki men o'zimga ham bir necha marta murojaatlar bo'lyapti. O'sha og'ir ahvoldagi yaqinlarini shifoxonaga yotqizishda muammo bo'layotganligi yuzasidan. Mana shu holatlar olib qaraydigan bo'lsak, haqiqatda ahvol og'ir va shu bilan birga o'limlar soni ko'payganligini biz kuzatyapmiz. Bu vaziyat jiddiy ekanligini bildiradi. Bu lekin rasmiy emas, o'limlar soni ko'paygani. Rasman hozir 117 kishi deyilyapti, lekin aslida olib qaraydigan bo'lsangiz, mana hatto ijtimoiy tarmoqlarda ham o'z yaqinlarining o'limi haqida xabar berayotgan odamlar juda ko'p. Ularning ham yaqinlarining, boshqa yaqinlarining o'limi haqida xabarlar kelyapti. Ya'ni bir necha barobar ko'pga o'xshayapti. Bu yashirilyaptimi bu ma'lumot? Endi Ibrat aka, hozir bizda mavjud bo'lgan o'rnatilgan tartib bo'yicha koronavirusdan o'lganlarni sonini aniqlash mexanizmi men uchun shun bo'yicha test o'tkazilgan va testdan COVID plus, ya'ni pozitivli deymiz, o'sha plus chiqqan insonlar agar vafot etsagina statistika qayd etilyapti. Rasman hozir 20 mingdan oshuv inson koronavirus yuqtirganligi aytilgan bo'lsa ham 117dan oshuv odam o'lganligi degani bu testni juda ham kam o'tkazilayotganligidan desak to'g'riroq bo'ladi. Bu birinchi muammo bo'lsa, ikkinchi muammo yana shundan iboratki, hozir aksariyat o'layotgan, vafot etayotgan bemorlarga pnevmoniya tashxisi qo'yilyapti. Pnevmoniya tashxisi bilan vafot etgan insonlarning ko'pchiligida test natijasi yo'q yoki test topshirgan bo'lsa ham manfiy chiqqan test natijasi. Shu nuqtai nazardan bu raqam statistikada qayd etilmayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni koronavirus aniqlangan kasallar va o'sha orqali o'lgan kasallarning statistikasi qayd etilmayotgan bo'lsa ham, lekin amalda o'limlarni qayd etish statistikasida bu narsa turibdi. Chunki men o'zim deputat sifatida o'sha joylarga chiqib o'rganish mavzuida o'limlarni qayd etish jurnallari bilan tanishib chiqdim va o'sha yerda o'limlarni qayd etilayotganligini va o'limlarni qayd etish holatlari avvalgi yilga nisbatan ko'payganligini kuzatdim. Qancha ko'paygan? Hozir bir aniq ma'lumot berish qiyin, chunki biz bitta hudud bo'yicha, bitta poliklinika bo'yicha o'rgandik. To'g'risini aytaman, baravarga hisoblaganda 4 baravarga yaqin ko'paygan. Bitta hudud bo'yicha. Obidjon, aytingchi, mana o'z Expo markaz Toshkentda joylashgan, siz Toshkent shahar kengashi deputatisiz. U yerda ahvol juda og'ir ekani aytilyapti. Bu aynan koronavirus bemorlari uchun vaqtinchalik tashkil qilingan kasalxona bo'lyapti, muolaja markazi bo'lyapti. Ana o'sha yerning o'zida kuniga bir necha o'limlar bo'layotgani aytilyapti. Buni tasdiqlashning iloji yo'q bizga, chunki Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati javob bermaydi. Bir xabarga ko'ra, bir kunning o'zida 12 odam o'lgan deyilyapti. Ya'ni bu odamlar aynan koronavirus kasalxonasiga tushib o'layotgan odamlar. Mana shular ham aks etmayotgandek, shundaymi? Hozir aytib o'tgan holatim, ya'niki pnevmoniya yoki boshqa belgilar bilan, o'sha koronavirusga yaqin bo'lgan belgilar bilan
o'layotgan insonlarni statistikada qayd etmasdan holatlarini kuzatyapmiz. Haqiqatda bu narsa bo'lyapti. Va shu nuqtai nazardan olib qaraganda ma'lumotlarga statistikani balkim qayta statistikani qayd etish mexanizmini qayta ko'rib chiqish kerak. Agar u koronavirus testi orqali asosiy mezon sifatida o'shani olinadigan bo'lsa, unda hozir yolg'on statistikaga ega bo'lib qolamiz. Shu nuqtai nazardan olganda o'sha pnevmoniyadan o'layotgan insonlarni ham klinik belgilari koronavirus bilan deyarli bir-biriga yaqinligini 90% yaqinligini hisobga olib, shu statistikani umumlashtirish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Hozirgina suhbatimizdan oldin siz Toshkent shahar kengashining sessiyasidan chiqdingiz va u yerda koronavirus vaziyati muhokama qilingan. Albatta, o'zi bir strategiya bormi? Shuni sezyapsizmi? Mana shu vaziyatga qarshi kurash borasida bir strategiya dastur ishlab chiqilganmi Toshkent shahar hokimligi tomonidan yoki deputatlar tomonidan? Hop, biz shu masalada mas'ul bo'lgan ikkita tashkilot, Toshkent shahar sanitar epidemiologik osoyishtalik markazi va sanitar epidemiologik davlat nazorati boshqarmasi rahbarlarining hisobotini eshitdik va hisobot nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, men mutlaqo qanoatlanmadim hisobotdan va juda ham ko'pchilik deputatlarimizda norozilik keltirib chiqardi bu hisobot. Biz deputatlar guruhi kengashi deputatlar guruhi tuzilgan edi va o'sha guruh alohida o'rganish ham o'tkazgan edi. Shu kunlarda bo'layotgan og'ir holat joyiga chiqib o'rganganingizda ham ahvol yaxshi emasligini xulosasini ko'rganmiz. O'sha nuqtai nazardan o'sha ikkala holatda yakuni sifatida men u guruhda ham ishladim. Bugungi hisobotda ishtirok etgan inson sifatida rahbarlarda jarayonni to'laqonli his qilish va arzirli reja bordek ko'rinmadi menga. Shundan kelib chiqib men taklif kiritdim. Ikkala rahbarni ham mansabiga noloyiq deb topish masalasini taklifini kiritdim. O'zi aslida Toshkent hokimi mas'ul emasmi? Bu uning qo'l ostida bo'layotgan ishlar. Butun shaharni aytadigan bo'lsak, mana hozir Toshkent shahridagi tumanlar hokimlari chiqib kechirim so'rashdi o'tgan hafta, lekin aslida ayb Toshkent shahar hokimida emasmi? Endi bunday narsani olishimiz kerak. Toshkent shahar hokimi emas, hududiy rahbarlarni oladigan bo'lsak, shahar miqyosida turfa xil sohalar mavjud bo'ladi va turfa xil sohalarni egalari o'z sohasiga mas'ul deb o'ylayman. Men o'zim misolimda mana shunaqa tushunamanki, agar hokimni bir qiyosan oladigan bo'lsak, dirijor bo'lsa, dirijor qachon, kimni, qaysi tempda musiqa chalishini belgilashi kerak. A musiqani qanday chalishni, musiqani shu cholg'u asbobini ko'targan inson professional egasi bo'lishi kerak. Bu unga dirijor o'rgatmaydi qanday chalishni. Shu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, mana shu sohaning egalari o'sha sohaning o'zini sohasini mas'uli bo'lgan inson sifatida professional darajasi yetarli bo'lmasa, undan kelib chiqayotgan oqibat uchun hokimni ayblash menimcha to'g'ri bo'lmaydi. Lekin dirijorlik o'zi yaxshi bo'lyapti deb o'ylaysiz? Biz liderlikni sezyapsizmi o'zi? Lider shu vaqtgacha mana shu ikkita tashkilot va o'sha Toshkent shahar sog'liqni saqlash boshqarmasi ham bor. Uchinchi o'z tashabbuslari bilan, takliflari bilan, kelib bo'lsa muammolari bilan hokimga yoki kengashga chiqish kerak edi. Lekin shu paytgacha shu narsa kuzatilmaganligi uchun ham mana shu bugungi holatga yetib keldik va xabaringiz bor, Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev Hayfsan olganlar, shu jumladan sog'liqni saqlash vaziri ham prezident tomonidan Hayfsan olganlar. Bu nimadan dalolat beradi? Vaziyat o'sha sohaning egalari ko'tara olmayotganligini, eplay olmayotganligini yaqqol namoyon bo'lib qolgandan keyin, ahvol og'irlashgandan keyingina bu narsani hokim xabardor bo'lgan. Shuni hisobiga endi turli xil yechimlarni ustida bosh qotirayotganligi, faollashganligini biz kuzatyapmiz. Endi uni natijasi qanaqa bo'lishini yaqin vaqtlarda ko'rsak kerak. Sizlar deputat sifatida nimani taklif qilyapsizlar? Hukumat nimani noto'g'ri qilyaptiki, sizlar mana bunday qilish kerak, mana bunday chora ko'rish kerak deb o'zlaringiz tashabbus yoki takliflar beryapsizlar? Xo'p, bir qancha takliflar bo'ldi. O'shalarning ichida, ya'ni testni aniqlash apparatlari, o'sha PCR apparatlari deymiz, PCR apparatlarini sonini ko'paytirish, agar zarurat bo'lsa, taklif kiritilsa, shuni mahalliy byudjetdan olib berish masalasini hozir taklif etishdi deputatlar va xuddi shu jumladan xodimlar yetishmasligi muammosi ko'tarildi. Xodimlar yetishmasligi muammosi ko'tarilganda qo'shimcha o'qitish, ularni sonini ko'paytirishga rag'bat berish masalasi ko'tarildi. Shunga o'xshagan amaliy takliflar bo'ldi, bir qancha amaliy takliflar bo'ldi.
Ko'ramiz endi qanchani amalga oshadi bu narsalar, lekin to'g'risini aytaman, agar kadrlarimiz o'sha rahbar kadrlar nazarda tutyapman, sohani egalari bo'lgan insonlar shu paytgacha bugungi holatga olib kelganini inobatga olsak, men bu shaxslarni layoqatiga shubham bor. Agar ko'pchilik qiyosan aytyapti, urush hozir go'yoki koronavirusga qarshi kurash bu urush deyilyapti. Urushni oldi chizig'ida frontda ishlayotgan faoliyat ko'rsatayotganlar bular tibbiyot xodimlari. Tibbiyot xodimlari ular agar e'tibor bergan bo'lsangiz, o'zlari kasallik yuqtirib olyapti. O'zlari kasallik yuqtirib olgandan keyin ularga test topshirish, ularni davolash bilan bog'liq va boshqa salomatligini tiklash bilan bog'liq jarayon muammoga aylangan bugungi kunda. Va bu narsa yonida sherigi xizmat ko'rsatayotgan sheriklari, shifokorlarga ham, boshqa tibbiyot xodimlariga ham salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Ya'ni agar urush tili bilan aytadigan bo'lsak, jangovarlik ruhini tushirib yuboryapti. Ma'lumanki, shifokorlarni kasallik yuqtirib olish holatlar aniqlanadigan bo'lsa, ularni zudlik bilan alohida davo choralarini ko'rish kerak. Mana shu davo choralarini ko'rmaslik bo'lsa noto'g'ri yo'nalish. Bu birinchidan, xudo ko'rsatmasin, kasallik yuqtirib olgan tibbiyot xodimlari bemorlarga kasal tashuvchi sifatida xizmat qilishi mumkin. Biz ko'ryapmiz sog'liqni saqlash tizimida, poliklinikada, tez tibbiy yordamda, hattoki mana statsionarda va yaqin kunlarda kuzatdik, SESni test topshirish punktlarida kasallik tarqalish uchun tayyor muhit shakllanib qolgan. Ya'ni infeksiyani tarqatuvchi o'choqlarga aylanib qolgan. Shu nuqtai nazardan tibbiyot xodimlarini oddiy vrachdan tortib kerak bo'lsa haydovchisigacha davomli ravishda haftada bir yoki 10 kunda bir testdan o'tkazish rejimini yo'lga qo'yilish kerak edi shu paytgacha. Ming afsuski shu narsa amalga oshirilmadi. Biz bu taklifni mart oyidayoq men o'zim shaxsan o'zim shu taklifni bildirgan edim, lekin bu narsa amalga oshmadi. Hozirgi holatga kelib qolishimizga asosiy sabablardan bittasi ham shu, chunki tibbiyot xodimlari o'zi kasallik yuqtirib olib, aholiga tashuvchi sifatida tashuvchi obyekt sifatida aylanib qoldi. Tushunish qiyin bo'lgan yana bir holatlardan biri shuki, biz karantin zonalarini qurdik. Katta-katta karantin zonalarini qurdik. 20 minglab inson sig'adigan va o'sha yerda ularga shu insonlarga bir qarashda ular kasalligi aniqlanmagan sog'lom insonlar, haqiqiy kasal deb tashxis qo'yilmagan insonlar. Ularni to'g'ri mahal issiq ovqat bilan ta'minladik, yotoq joy bilan ta'minladik, konditsioner, televizor, boshqa narsa bilan ta'minladik. Sog'lom insonlarni u yerda o'sha 14 kun bo'lish yoqimsiz bo'lsa-da, lekin sog'lom insonlarga yetarli sharoit qilib berildi. Jarayon shu holatni kuzatyapmizki, bugun kunda uni aks holati. Haqiqatda og'ir bo'lgan, kasal yotgan, klinik belgilar namoyon bo'layotgan, nafas yetishmovchiligi belgilari bilan qiynalayotgan bemorlarga bo'lsa, biz yordam bera olmaymiz. Ya'ni resurslarni oqilona foydalanish ta jiddiy muammolar borligini shu ko'rsatadi deb o'ylayman. Chunki ya'ni strategiya bo'lmagan, o'sha komissiya aytmagan, yana kelajakda ikkinchi to'lqini bo'lishi mumkin yoki hatto uchinchi to'lqin bo'lishi mumkin deb o'sha resurslar, zaxiralar to'g'ri taqsimlanmagan, shundaymi? Ya'ni prognoz noto'g'ri qilingan yoki taqsimlanganlarning ustidan ham nazorat bo'lmagandek. Albatta. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, davlat tomonidan ajratilayotgan pullarni maqsadli va o'rinli oqilona tasarruf etish masalasida ham jiddiy muammo borligini ko'rsatadi bu. Chunki bu kuzatyapmiz, insonlar haqiqatda yaqinlarini yo'qotishyapti va bu yerda resurslar boshqa yerda unchalik muhim bo'lmagan yo'nalishlarda sarflanayotganini ko'rganingizdan keyin albatta bu haqida bosh qotiradi odam. Obichon, aytingchi, har kimda har xil fikr bo'lyapti-da hozir. Agar kimdadir koronavirusning alomatlari paydo bo'lsa, nima qilish kerakligi borasida? Qayerga murojaat qilish kerak? Call centergami, poliklinikagami yoki boshqa joyga? Nega bir aniq strategiya odamlarga yetkazilmayapti? Eng oson yo'li bilan televideniya orqalimi yoki ijtimoiy tarmoqlar orqalimi? Mana sizda alomat paydo bo'lsa, mana bunday qiling deb qayta-qayta o'ynab turadigan roliklarmi? Mana shunday bir ma'lumotlar odamlarga yetkazilmayapti. Chunki odamlar hali ham sarson, shu paytga kelib ham qayerga murojaat qilishni bilishmaydi. Shu savol bizni ham qiynayapti. Biz bu savolni o'sha sog'liqni saqlash boshqarmasiga tashrif davomida ham berdik va onlayn murojaatlarda sog'liqni saqlash vazirligiga ham berganmiz. Xo'p, haqiqatda qiynalayotganligi, bu borada o'sha savollarga javob ololmayotganligi
bor gap. Lekin harakatlar bor. Endi mutlaq yo'q desak adolatdan bo'lmaydi. Harakatlar bor. Turli xil kol markazlarni tashkil qilishyapti, boshqa harakat. 10.03 deymiz, 11.05 kol markazlarini tashkil qilishgan. Shu bilan birga mana yaqinda televideniyada yo'lga qo'yilgan tez yordam ko'rsatuvi, shu Komil Olamjonov boshchiligida olib borilayotgan ko'rsatuv ham o'sha xizmatlardan bittasi deb o'ylayman. Garchi bu Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan amalga oshirilmayotgan bo'lsa ham. Endi o'zim maslahat beradigan bo'lsam, birinchi navbatda vahima qilmaslikni tavsiya qilgan bo'lardim, chunki statistik nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, kasallik 70 ba'zi hududlarda 80%gacha yengil klinik belgilar bilan o'z-o'zidan tuzalib ketayotganligini statistikadan ma'lum. Shu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, birinchidan vahima qilmaslik kerak, ikkinchidan agar qandaydir klinik belgilar boshlangan bo'lsa, kuzatishni davom etish kerak. Deylik, harorat ko'tarildi. Deylik, qandaydir yo'tal, qisqa yo'tallar bo'lyapti. Deylik, nafas siqish bilan bog'liq jarayon bo'layotgan bo'lsa, kuzatishni davom etish kerak, temperaturani o'lchab turish kerak, haroratni va agar klinik belgilar namoyon bo'lish mobaynida qilinish kerak bo'lgan bo'lsa, ko'proq suyuqlik iste'mol qilish, imkon qadar masofalanish yaqinlaridan, maska taqish, ya'ni niqob taqish va o'ziga yaqin bo'lgan o'sha poliklinikani ogohlantirib qo'yish, birdan kuchli dorilarni, antibiotiklarni yoki gormonlarni qabul qilishga shoshmaslikni tavsiya qilgan bo'lardim. Agar haqiqatan ahvol og'irlashib qoladigan darajada bo'lsa, keyin mana Sog'liqni saqlash vazirligi aytayaptiki, har bir poliklinikada brigadalar tashkil qilingan. Bilamiz, brigadalar quvvat har doim yetarli bo'lmayapti. Ahvoli og'ir bo'lgan insonlargina o'sha brigadaga yoki tez tibbiy yordamga murojaat qiladigan bo'lsa, umumiy yuklama kamayishini hisobiga ularni faoliyati ham ancha optimallashgan bo'lardi. O'zingiz uchun shifokorlikka qaytish niyatingiz yo'qmi hozir mana shu vaziyatda? Men o'z shifokoridan ketmaganman. Rasman hech qayerda shifokor bo'lib ishlamayotgan bo'lsam ham, lekin murojaatlar bor va o'sha murojaatlar asosida insonlarga yordam berib kelayotgan edim shu paytgacha va hozir ham murojaatlar keskin ko'paygan. Shifokor sifatida ham kerak bo'lsa, tibbiy muolaja sifatida ham deyarli har kuni kimgadir yordam berishga imkonim boricha harakat qilyapman. Aynan koronavirus bemorlariga qanday masalan maslahatlar beryapsiz? Qanday muolaja qilyapsiz ularga? Yoki nazar? Gap shundaki, aynan koronavirus bemorlari deb ayta olmaymiz, chunki aynan koronavirus bemorlari bo'lishi uchun test topshirgan bo'lishi kerak. Test topshirish xabari bo'lsa kerak, juda ham muammoga aylangan. Xo'p, demak, asosan simptomatik davo choralar ko'rilyapti. O'sha nima qiynayotgan bo'lsa, bemorlarni o'sha standart asosida yordam ko'rsatiladi. Deylik, temperaturada issiq chiqayotgan insonlarni issiq tushirishga harakat qilinadi. Ishtahasi yo'qolgan insonlarni ishtahasini oshirish uchun qanaqadir vitamin terapiyalarni amalga oshirish va ko'proq suyuqlik ichish, nafas mashqlarini yo'lga qo'yish shunga o'xshagan. Agar albatta qanaqadir jiddiy o'zgarishlar bo'lgan bo'lsa, antibiotik terapiya amalga oshirilishi tavsiya qilinyapti va amalga oshirilyapti. Men o'zim ham o'sha osmo ko'rlar kapinisa deymiz va boshqa ko'rlarni choralarini amalda qo'llab kelyapman. Mana hozir Britaniyada, Amerikada va ko'plab davlatlarda anchagina arzon hisoblangan dori, steroid, bu dexametazon ishga solinyapti. Juda og'ir holdagi koronavirus bemorlariga agar nafas yetishmay qolsa, mana shu dexametazon berilyapti. Mana shu O'zbekistonda ham ishlatilyaptimi? O'zbekistonda dexametazon juda ham keng qo'llanilyapti. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra, hozir amalda yaxshi natija berayotgan dorilardan bittasi dexametazon hisoblanadi. Faqat uni ham juda ehtiyotkorlik bilan qo'llash kerak, chunki dexametazon bu bilsangiz gormon preparati hisoblanadi. Gormon preparatini ikkinchi ta'siri bor, ya'ni immunodepressant xususiyatiga ega, ya'ni immunitetni tushiradi, immunitetni pasaytirish xususiyatiga ega. Organizm o'zi kurashayotgan bo'lsa, unga imkon berish kerak. Lekin siz aytmoqchi, o'sha nafas yetishmovchiligi belgilari namoyon bo'lish boshlangan holatda ana unday holatda kutilmaydi, o'sha dexametazon preparatini qo'llash tavsiya qilinadi va o'sha dori vositasi yaxshi natija beryapti. O'zbekistonda ham statsionar davoda, ham uy sharoitidagi davoda ko'p qo'llanilayotgan preparatlardan bittasi shu. Umumiy vaziyat hozir shundayki, testlar yetishmasligi, testdan o'tkazish masalasi muammoga aylangan. Birinchi eng katta muammolardan bittasi. Ikkinchisi, qo'lida test natijasi bo'lmaganligi uchun shifoxonaga yotishda muammoga duch kelyapti bemorlar. Uchinchi asosiy masala, uy sharoitida davolanadigan bemorlar hozir uy sharoitida davolanishga ruxsat berildi. Yengil toifadagi kasalligi uy sharoitida davolanayotgan bemorlarga
poliklinikadan brigadani chaqirish muammoga aylangan. Chunki chaqirilyapti, poliklinikani o'zida ham mana borib o'rganganimizni ko'rdik. Ko'pgina vrach va hamshiralarni o'zi kasallik yuqtirib olgan va klinik belgilar bilan o'sha uyda davolanayotganligi sababli tibbiyot xodimlari yetishmayotganligini ko'rdik. Shu natijasida poliklinikaga bo'layotgan chaqiruvlar kechikib amalga oshirilayotganligi, shuni natijasida bemorlar uyda qolib ketayotganligi, ahvol og'irlashayotganligini kuzatdik. Mana Obijon, test yetishmayapti dedingiz, lekin testlarni o'ziga ham to'liq ishonib bo'ladimi? Ba'zilarda test bir necha marta topshirgandan keyin ham 3-chi, 4-chi martasigacha manfiy chiqyapti javobi, lekin aslida ularda hamma o'sha COVID-ning asoratlari sezilib turibdi, lekin baribir testlar manfiy chiqyapti. Bu testlarga ham aslida unchalik ishonib bo'lmasligiga darak berayotgandik. Yana ikkinchi tarafi, testlar agar ijobiy chiqqan taqdirda ham unga muolaja olishga joy yo'q yoki hech kim sizga muolaja ko'rsatish uchun olib ketmaydi yoki dorilar yetishmaydi. Ya'ni testni topshirganingizdan keyin ham qandaydir buni javobi sizga eshitmani hal qilib bermaydi, shunday emasmi? Endi buni sal boshqacharoq tushuntirsam yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman. Qarang, test topshirish nimanidir keyingi qadamni belgilash uchun vosita hisoblanishi kerak o'z aslidan. Ya'ni testni o'zi davolamaydi. Testni o'zi davolamasligidan kelib chiqadigan bo'lsak, test topshirish keyingi qadamni belgilash nuqtai nazaridan agar bor bo'lsa imkon bo'lsa uni topshirish foydali kerak. Lekin test topshirish qiyin bo'lsa, murakkab bo'lsa va natijasi mana hozir bir haftalab cho'zilib ketyapti. Natijasi bir haftadan keyin keladigan bo'lsa, bunday testni kutishdan hech qanaqa ma'no yo'q. Uni o'rniga boya aytganimdek, kasallik klinik belgilaridan kelib chiqqan holatda unga yondashuv qilinish kerak. Kasalga nima kerak bo'lsa, o'sha narsani amalga oshirish test topshirishdan ko'ra juda ham muhim, 10 barobar muhim desak ham bo'ladi. Kasalga yordam berish, uni testni topshirish va uning natijasini kutishdan ko'ra muhimroq. Mayli, aytaylik, mana test topshirish birinchi stadiya bo'lish kerak. Nega test kitlar yetishmayapti? Nega kam test qilinyapti? Nega bu mana hozir dunyoda ko'p davlatlarda birinchi to'lqini o'tib bo'ldi, hatto ikkinchi to'lqini ham o'tib bo'ldi va Xitoydagi davlatlarda bu narsalar ko'p ishlab chiqariladi, sotib olsa bo'ladi. Hukumat qarz olgan pul aftidan yetarli. Nima uchun testlar yetishmayapti? Biz ham shu savolni berganimizda aytishyaptiki, testni o'zidan muammo yo'q, lekin testni tekshirish, ya'ni o'sha olingan namunalarni tekshirishda muammo bor. Ya'ni apparat, PCR apparati yetishmaydi birinchi masala muammo. Ikkinchisi bu kadrlar yetishmaydi. Chunki ularni o'zini xodimlarini ham 50% aytishlariga qaraganda, rahbarlarni aytishiga qaraganda kasallik yuqtirib, safdan chiqqan. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, ulgurmayapmiz degan masalani ko'tarishyapti. Lekin menda ham hozir sizga o'xshagan savol tug'ildi. Qaysiki koronavirus bilan bog'liq epidemiya yoki pandemiya kecha bugun boshlangani yo'q. O'tgan yili dekabr oyida Xitoyda aniqlangan bo'lsa, pandemiya deb e'lon qilinganiga 5 oydan oshdi. 5 oyni ichida mana shu sohaga mas'ul bo'lgan insonlar allaqachon bu masalani ko'targan, kerak bo'lsa buni yechish uchun takliflar bilan chiqqan, buni takliflari yechilishi uchun kerak bo'lsa moliyaviy mablag'lar yoki boshqa zaxira imkoniyatlar ishga solingan bo'lishi kerak edi. Albatta, bugungi og'ir oqibatga kelgandan keyin bu masalani ko'tarish, men o'ylaymanki, juda ham mas'uliyatsizlik. Shu nuqtai nazardan ham men shaxsan o'zim ham shifokor sifatida, ham oddiy fuqaro sifatida, ham deputat sifatida sog'liqni saqlash vazirini layoqatli emasligi bo'yicha bir necha marta chiqishlar qildim. Hozirgi holat abgor holat desak bo'ladi. Abgor holatga kelib qolishimizda o'sha insonlarni layoqati yetmayotganligi natijasidagi holat deb o'ylayman. Siz Toshkent shahar kengashi deputatisiz, lekin butun O'zbekistonda kuzatilayotgan bir muammo, eng katta muammolardan biri desak bo'ladi, karantin davrida odamlarning moddiy ta'minoti, ya'ni ko'plar ishsiz qolgan va ularning daromad manbai butkul to'xtab qolgan va odamlar hatto och qolayotgani, yeyishga ovqati yo'qligi haqida xabarlar bor-da. Siz nazorat qiladigan joylarda yoki siz vakillik qiladigan hududlarda mana shunday holatlar bormi va buni tuzatish uchun qanday choralarni siz taklif qildingiz? Ya'ni odamlarga pul berish, moddiy yordam berish kerak degan taklif bilan chiqdingizmi? Vaziyat haqiqatda mana moliyaviy nuqtai nazardan yengil bo'lmayotganligi sir emas o'z aslini olganda. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, xabaringiz bo'lsa kerak, avvalgi karantin paytida biz xayriya faoliyati bilan shug'ullangan edik, aholiga yordam berish nuqtai nazaridan. Men o'zim ham o'sha boya aytmoqchi, siz aytgan hudud o'zimiz men saylangan okrug bo'yicha yordam berishga qo'limdan kelgancha harakat qildim fuqarolarga. Endi ochlik masalasiga keladigan bo'lsak, aynan och qolayotgan insonlarni shaxsan kuzatganim yo'q.
lekin moliyaviy tang ahvolga tushib qolgan insonlar ko'p va o'shalarga siz aytmoqchi moddiy yordam berilishi kerak deb hisoblayman. Bir necha marta o'sha sessiyada bu shaxsan men emas, deyarli barcha deputatlar bu narsani mas'uliyatni his qilib turishibdi. Hattoki o'sha Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev o'zlari ham bu masalani ko'targan edilar. Bu sessiyalarda bu muhokama adashmasam bir 2 oydan oshiqdan beri shu masala gaplashiladi, muhokama qilinadi. Ya'ni bu vaziyatdan hamma xabari bor. Yechimlar ko'rinishida turli xil takliflar bildirilgan. O'shalarning ichida masalan narx-navoni arzonlashtirish uchun Toshkent shahridagi mahsulotlar sonini ko'paytirish, shunga o'xshagan va boshqa yoki homiylarni koordinatsiya qilib qiynalgan oilalarga yordam berishga yo'naltirishga o'xshagan narsalar yechimlar taklif qilingan. Va umuman olganda men taklif qilgan bo'lardim, xohlardim, kutardim, umid qilardimki, davlat tomonidan tizimli ravishda yordam yo'lga qo'yilishi maqsadga muvofiq bo'lardi. Chunki qiynalgan oilalar qaysidir bir tadbirkorni yoki bir saxovatli insonni kutib vaqtini o'tkazib yoki shundan umidvor bo'lib yashagandan davlatning yordamini olgani maqsadga muvofiq bo'lardi. Sessiyada bundan bir 2 oycha oldin sessiyada men bir taklifni kiritgan edim. Ya'ni aholini haqiqatda muhtoj bo'lgan toifa qatlami bor. Bo'yis aytmoqchi o'sha moliyaviy qiyinchilikka tang holatga tushib qolgan insonlarni kategoriyasini belgilash uchun mezonlarni qat'iy aniqlab olish masalasini men taklif qilib ko'targan edim. To'g'risini aytishimiz kerak, mana shu mezonlar vaqtida belgilanmaganligi uchun yoki qat'iy belgilanmaganligi uchun ham homiylik yordamlari palapartish yetkazildi va shundan kimlardir o'zini shaxsiy manfaatida foydalandi ham deyishimiz mumkin. Shu taklifni kiritgan edim. Bu taklif qisman amalga oshirildi, to'laqonli amalga oshirilmaganligi ham odamga alam qiladiki, haqiqiy muhtoj insonlar hammasiga ham to'laqonli yordam berishga biz imkonli bo'la olmadik. Siz yechimlarni yana nimada ko'ryapsiz? Mana aytdingiz, tibbiyot xodimlari yetishmayapti dedingiz. Qanday bu masalani hozir yechsa bo'ladi bunday katta muammoni? Chunki bu bitta tibbiyot xodim yetishtirish uchun yillar kerak bo'ladi. Buni o'zingiz misolingizda ham bilasiz. Hozir mana shunday inqiroz vaziyatida qanday qilib bu muammoni yechish mumkin? Bugungi kundagi holat bu shu paytgacha bo'lib kelgan jarayonning oqibati desak to'g'ri bo'ladi. Biz shaxsan o'zim yoki hamkasblarim bir necha marta sog'liqni saqlash tizimidagi muammolarni bir necha yildan beri ko'tarib gapirib kelganmiz. Shu huquqiy masalalar bilan bog'liq, iqtisodiy masalalar bilan, kadrlar bilan, standartlar bilan bog'liq masalalarni televideniyada, radioda, internetda chiqishlar orqali bu narsani gapirib kelganmiz. To'g'risini aytaman, bu holat men uchun yengillik emas. Ba'zi insonlar bu narsani yengillik deb qabul qilishi mumkin, ba'zi insonlarga bu ajablanarli tuyulyapti. Ko'pchilik endi bildi sog'liqni saqlash tizimi mort holatga tushib qolganligini. Men uchun yengillik emas, chunki shu tizimda ishlaganman, ko'rganman, bilaman ichkaridagi holatlarni hamgina. Endi yechim haqida keladigan bo'lsak, sog'liqni saqlash tizimini tubdan isloq qilish masalasini qayta ko'rib chiqish kerak. Bu birinchi navbatda huquqiy asoslar bo'lish kerak bunda. Sog'liqni saqlash mexanizmini qanday yo'l bilan biz amalga oshirsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki biz bilamiz, shu paytgacha davlat bir narsani amalga oshirish kerak degan prinsipda ishlab kelingan. Lekin davlatning byudjeti 34 million aholining salomatligini to'laqonli ta'minlashga yetmaydi. Buni ham tan olishimiz kerak, bu ochiq haqiqat, ochiq haqiqat. Pullik tibbiyotga ham o'tib keta olmaymiz, chunki aholini moliyaviy imkoniyati pullik tibbiy xizmatni ko'tarish imkoniyatiga ega emas. Shundan kelib chiqqan holatda eng maqbul yechim variant bu sug'urta tibbiyoti qoladi. Dunyo tajribasidan kelib chiqib sug'urta tibbiyoti qoladi va sug'urta tibbiyoti orqali masalaga yechim qilishimiz mumkin. Bu masala necha yildan beri ko'tarilib kelinyapti, lekin amalda jiddiy qadamlar hali tashlangan emas. Bu endi uzoq muddatli reja, bu ancha katta qilinadigan ish. Men aynan favqulodda qanday chora ko'rsa bo'ladi deb so'rayapman-da, ya'ni hozir tibbiyot xodimlari yetishmayotganda mana Komil Allamjonov aytayapti, qisqa o'quv kurslarini tashkil qilib tez o'qitish kerak hozirgi bor xodimlarni ham deyapti yoki balki boshqalarni ham nazarda tutayotgandir, boshqa mutaxassislarni ham. Qanday qilib hozir favqulodda tibbiyot xodimlarini ko'paytirish mumkin? Ibrat aka, bitta narsani aytaman deyman sizga. Britaniya yoki Amerika misolini oladigan bo'lsak, to'satdan doktorlarni, o'sha shifokorlarni yetishmaslik ularda ham kuzatildi aslini olganda va u yerda o'sha jamiyatlarda shifokorlarni qadri juda ham baland bo'lganligi uchun
kasbi shifokor bo'lgan insonni boshqa ish bilan band bo'lib ko'chada yurganligi ehtimoli juda ham past. Lekin O'zbekistonda ulardan farqli ravishda qo'lida shifokorlik diplomi bo'la turib, yetarli darajada tajribasi bo'la turib, boshqa kasb bilan shug'ullanib yurgan shifokorlar juda ham ko'p. Hattoki mana o'zingiz ham bilasiz, xorijda ishlayotgan 10 minglab shifokorlarimiz bor. Bu degani agar yetarli ish haqqi, yetarli ish sharoiti va shaxsiy himoya vositalari bilan to'liqqonli ta'minlanadigan bo'lsa, vrachlarni sohaga jalb qilish muammo bo'lmaydi deb o'ylayman O'zbekistonda. Bu birinchi masala, chunki bitta isbotini ham aytishim mumkin. Mana o'sha siz aytgan O'zexpo markaz va Zangiota tumanidagi yangi ochilgan shifoxonaga shifokorlarni 25 million oylikka jalb qilish bo'yicha tanlov e'lon qilingandan keyin men o'zimga juda ham ko'p shifokorlar murojaat qilishdi. O'sha yerda ishlash ishtiyoqi borligi. Demak, agar yetarli ish haqi to'lanadigan bo'lsa, shifokorlarni bemalol sohaga jalb qilish mumkin va bir necha ming shifokor tashqarida o'sha boshqa kasb bilan boshqa ish bilan yurgan insonlarni jalb qilish mumkin. Bu birinchi masala. Jalb qilish nuqtai nazaridan. Ikkinchisi, ana ularni haqiqiy ish o'rnida foyda beradigan darajadagi kadrga aylantirish uchun o'sha aniq standartlar asosidagi algoritmni chizib olgan holatda uni qisqa kurs, men shu Kamolxon jo'rab aytgan taklifga ishtirok qo'shilaman, qisqa kursda o'qitib, uni bemalol ishga qo'yish mumkin. Rahmat, Obidjon, katta rahmat suhbat uchun. Ishingizga omad tilayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.